bir savolim bor. Hop. Hozirda ko'plab bir-biriga qarshi fatvo yoki mana suhbatlarni ko'rib qolyapmiz. Juma namozida Ka'batullohning rasmi bo'lsa, shu haqida bir ilm bo'lsa aytsangiz degan. Hech narsa qilmaydi. Kim bir duo qilib bo'lsangiz, biz ham ilm talabdamiz inshaalloh. Salomat bo'ling. Alloh taolo ilm talabida yurgan siz va sizga o'xshagan taliblarga Alloh taolo o'zi ulkan muvaffaqiyatlar bersin, zihningizni o'tkir qilsin, taqvoyingizni ziyoda qilsin, foydali ilm ato qilsin, islom ummatiga ko'p xizmat qilishligingiz nasib qilsin. Endi joy namozidagi u rasm suratlar o'zi juda afzal emas. Ko'pchilik shuni qiladi-yu, lekin u surat zarari yo'q. Ya'ni afzal sanalmasa-da nojoiz emas degan gap yo'q. Joiz bo'la oladi. Allah hayırlı kısın. Sizden duada islap durayım. Sağ olun.